Qochma, buni to'xtatolmayman. Qadrdonlar, Qashqadaryo viloyati Qamash tumani Chempion paxta zavodi bilan qisqacha tanishtirib o'taman sizlarni. Mahsulotni ishlab chiqaruvchi haqiqiy egasini olib keldik. Siroch aka, assalomu alaykum. Begzajon, qanday, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Mahsulotimiz haqida xalqimizga to'liq ma'lumot bersangiz. Biz bu mahsulotni 16 yildan beri ishlab chiqaramiz. Mahsulotning tarkibi 100% paxtadan iborat. Tarkibida lent mahsuloti, standart 711, standart 3 tozalangan. Shu mahsulotlardan ishlab chiqaramiz. Bizda tozalash jarayoni ham bor. Birinchi tozalash jarayonidan o'tib, keyin tayyor mahsulot holatiga keltirib sotyapmiz hozir. Sifat birinchi o'rinda turadi bizda. Aka, qiziqadigan savolga keldik. Bu mahsulotlarimiz hozirgi kunga qayerda mavjud? Bizning mahsulotimiz Samarqand viloyati Toyloqda bor, Samarqand viloyati Urgut tumanida bor, Qarshi shaharda bor, Surxondaryo viloyati Muzrabot, Boysun tumanlarida bor. Albatta, sizlarni ham optim sotadigan do'konlaringizga sotuvga chiqishi mumkin. Bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaveringlar. Siroch akamning o'zlari nomerlari. Aka, to'y qilaman degan aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz ko'rpa-ko'rpacha qidirib yurgan paxtalarni Noboda bizning nomimizdan kelsa, chiroyli qilib, skidkali qilib kelishtirib beramiz. Akajon, nima? Albatta, siz nomingizdan kelsa kelishtirib beramiz. Aka, rahmat. Xudo xolasa, albatta eslaringizdan chiqarmanglar. Bari filiallarga boramiz. O'sha borgan filiallarimizga qiynalgan opa-singil aka-ukalarimiz to'y boshlasa, ana shu akamiz nomidan 2 to'y paxta sovg'a turishdi. Nima sovg'a qilamiz?